22 yil sarsonlikda urush va janglarda kechgan umr, xazon bo'lgan hayot, turmush o'rtog'i tomonidan aldab olib ketilib, vatan qadrini notinch yurtlarda his qilgan ayol endilikda umrini tinchlik, omonlikda o'tkazishni istaydi. Meni hech kim qutqara olmaydi deya o'ylagan ayol yurtimizda ayollarning o'rni, qadri borligini anglaganini aytadi. Meni otam qidirib topolmasdi, davlatga qaytarib bo'lmasdi. Shu otamiz bizni qaytarib, kechirib, davlatimizga qaytarib olib keldi. Xudoga shukr, ming marta shukr. Shu prezidentimizga ham ming tashakkurlar aytaman. Shu farzandlarimni tinch davlatga olib kelib olib, mana maktabda, bog'chada farzandlarim, oilamiz bag'ridamiz. Ayol nafis xilqat, u cheksiz mehr muhabbatga munosib. Ayolni qadrlash bu onalarga ko'rsatilgan ehtirom ham demakdir. Shu ma'noda ayollar doimo e'tiboru e'zozda. Ayol qadri jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan tadbir o'z atrofiga turmushdan qiynalgan, zo'ravonlikka uchragan, jinoyat ko'chasiga qadam qo'ygan ayollarni birlashtirdi. Ularning og'irini yengil qilish, huquq va manfaatlarini himoya qilish, bandligini ta'minlash maqsadida mutaxassislar ham bir yerga jamlandi. Barcha harakatlar ularga ko'mak berishga qaratildi. Andijon viloyati hududida 2023 yilning 12 oy mobaynida ayollar tomonidan 1166 ta jinoyat sodir etilgan. Mazkur jinoyatlar 1086 nafar ayollar tomonidan sodir etilganligi qayd etilgan. Bugun Andijon davlat universitetining tadbirlar zali Andijon viloyati hokimligi oila va xotin-qizlar boshqarmasi bilan hamkorlikda ayol qadri deb nomlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Mazkur tadbirga tuman shahar ichki ishlar organlari hisobida turgan ayollar taklif etildilar. Tadbir avvalida men 2023 yilda 12 oy mobaynida Andijon viloyatida ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatchilik to'g'risida ma'lumot berdim. Bunday o'tkazilayotgan tadbirlar ichki ishlar organlari hisobida turgan ayollarni ish bilan ta'minlash, ularni mehnat yarmarkalariga yo'naltirish, kasb-hunar bilan ta'minlash, eng asosiysi ularni jamiyat uchun kerakligini his qildirishdan iboratdir. Mas'ullar kasb o'rganish istagidagi xotin-qizlarga kasb sirlarini o'rgatish, ish bilan band etish, buning uchun bo'sh ish o'rinlari, mehnat yarmarkasini tashkil etish, obro'li, hurmatga sazovor ayollarni jamoatchi murabbiy etib, jinoyat sodir etgan ayollarga biriktirish, mana shunday ayollarga psixologik, ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish, shuningdek ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish masalalari ko'rib chiqildi. Mas'ullar o'zlariga bu borada topshiriqlarni belgilab oldi. Takliflar tez orada ijroga qaratilishi ko'zda tutildi. Gulzira Rustamova va Nasibillo Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.